Mana chizuvlarini qarang, Qodir aka, bu chizuvlarni olib tashlab keyin qilasizlar bronye plyonkani. Bu o'zi bronye plyonkani o'zi edi. Biz bu okaga polilovkani ham qilib beramiz deb, mashinani zo'r qilib yondirib, ketidan bronye yopishtirib beramiz. Oldin o'sha yerda polilovka qilib, keyin bron qilasizlar. Kimskalari ham paxodi bitib ketadi. Mana bunaqa miyachinlarni ham chiqarib olasizlarmi? Hammasini chiqaramiz. Mana chizuvlari ham ketadi, to'g'rimi? Chizuvlari ketadi, mana bu yerda joylari bor. Mana. Mana polirovka talabda, mana sizlar ham mashinasiga e'tibor beringlar. Mashinanglar shu holatga kelib qolgan bo'lsa, endi bizdan anaqamiz tugadi-yu 1,5 millionligimiz. Yo, Endi yana pul qo'sh. iltimoslarga anaqa qilib yo'q demayapsiz-a, bir xil Yana klientlarga. qo'shib olamiz, yana qo'shib olamiz yana. Qo'shib olasiz, yo'q demaysiz. Bo'ldi. Lekin bu mashinalar 1,5 million emas. Adashtirib qo'ymaylik, bu mashinalar 3,5-4 million qilinadi. Gentralarga, o'zimizning jaydari mashinalarga 1,5 million. Bu mashina nima bor? Bu polniy salon hindski. Anu, mini avtobus-da bu. Mini endi bu buni ham bir okamiz Qoraqalponni olgan ekanlar. Shu mana shu yerda o'zlari